Aka, men o'ylab ko'rdim, xullas men svarshi bo'laman. Hurjar, top-to'ptaqa svarchi bo'ladi. Nega siz xaladenni kirmoqni, undan tashqari konsertni tuzatadigan usta bo'lasiz? Hozir unga 2-3 yil shogird bo'lib yurish kerak, puli ham aniq bas nech pul berishi. Hozir $1000 dan $1,500 sof foyda topsiz bo'ladi bu ishda. Qatta deysizmi? Ovoraymi? Ovoring. Yuring. Ketdik. Qarang, Hurjar, hozir o'zimizda tashladi akademik o'quv markazi ochilgan. Bu o'quv markazida konditsioner, xaladenlik, elektrik, ariston, undan tashqari kirmoqni, bari texnika ishlarini o'rgatadigan o'quv markazi ochilgan. Eng qizig'ini aytaymi? Bir oyda 0 dan 100% o'rgatadi Hurkaroy. Muncha zo'r. Mana shu yerda o'qisangiz bo'ladimi? O'qiyingiz kelyaptimi? O'qiyman endi, faqat shu ishda shug'ullanaman. Siz ham o'qiysiz, obunachilar ham o'qiydi. Qaranglar, obunachilar, siz masalan Qo'qondan, Andijondan, Toshkentdan bo'ladigan bo'lsangiz, bu joyda yotoq xizmatlari bor. 7 yoshdan 70 yoshgacha o'rgatar ekan. Eng zo'rini aytadigan bo'lsam, sertifikatlarini 1 oyda o'rgatib sertifikatini beradi. Undan zo'ri yotoqlarigacha bor, o'zlari ish bilan ta'mirlab ham berishadi. O'qigingiz kelib ketyapti. O'qigim kelyapti. Sizlar ham o'qigingiz kelayotgan bo'lsa, pastdagi nomerga bemalol murojaat qilsangiz, xudo xolasa sizlarga chiroyli qilib ma'lumot berishadi. Sog' bo'ling, omon bo'ling. Mana shu videoda sirrochli borib o'qiyman degan do'stlarga tashlab ber. Sog' bo'ling.